Demek yukarıda aytilgan edi graflarning amaliy tatbiqini ko'rib chiqish uchun mana masala berilgan 4 ta tugundan iborat graf grafning demak qo'shnilik matritsasini vazinlar yordamida ifodalab olganmiz. Bu yerda e'tibor bering, demak o'sha bosh diagonal nullar bilan qo'shni yordamchi diagonal esa 101 bilan to'ldirilgan. 101 bu demak tugunlar orasidagi yo'lning mavjud emasligini anglatadi. Buni demak siz bilan biz yaxshi tushunib oldik deb o'ylayman. Endi mana shu masala, aynan mana shu masala uchun demak sizlarga hozir men amaliy masalani ko'rsataman. Boyagi yuqoridagi Floyd-Warshall algoritmini mana funksiyasini ko'rgan edik. Mana shu funksiyadan foydalangan masalani ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, mana Floyd-Warshall matritsasi algoritmi berilgan. Demak, bu yerda biz algoritm kutubxonasiga va faylga yozish kutubxonasidan foydalanyapmiz, chunki biz hosil qilgan matritsamizni faylga yozib qo'yishni ham bu yerda tatbiq qilingan. Demak, matritsani ekranga chiqarish uchun print matrix funksiyasidan foydalanganmiz. Bu funksiya demak aynan masalada berilgan demak o'sha 4 ta tugundan iborat matritsani ekranga chiqarish uchun matritsa ko'rinishida, ya'ni massiv ko'rinishda, ikki o'lchamli massiv ko'rinishda ekranga chiqarish uchun qo'llaniladi. Keyingi funksiyamiz esa boya slaydda qarab chiqqanimiz Floyd-Warshall matritsa algoritmi hisoblanadi. Bu yerda o'sha i va g tugunlar orasidagi masofani boshqa k tugun orqali boradigan masofalar yig'indisi bilan taqqoslagan holda uning minimumini olish qo'llanilgan. Mana ikkalasidan eng kichigini tanlab olib, o'shani demak qisqa masofa yacheykasiga joylashtiradi. Dasturning asosiy qismida demak hosil qilingan matritsani matrix tekst fayliga yozadi. Bu bizga ko'p ham ahamiyatga ega emas. Aslida bizga faylga yozish faqatgina keyinchalik masalani qayta ishlash uchun kerak bo'ladi. Va agar e'tibor bersangiz, demak mana bu yerda matritsadagi o'sha har bir tugun og'irligi hisoblab chiqilyapti va faylga yozilgan ma'lumotlarni ekranga chiqarish mana print matrix funksiyasi yordamida ekranga chiqaryapti va unga ekranga chiqqan o'sha matritsada Floyd-Warshall algoritmini qo'llayapmiz. Floyd-Warshall algoritmini qo'llab hosil bo'lgan qisqa masofalar matritsasini qisqa masofalar, keling mana bir yangi matritsa debmiz, qisqa masofalar deb yozaylik, qisqa yo'llar. Kirincha yozib ketdi. Qisqa yo'llar. Masofalar. Yangi matritsa deylik va o'sha matritsani qayta chiqaryapmiz. Ya'ni mana Floyd-Warshall algoritmi qo'llanilgandan keyin, ya'ni qisqa masofalar aniqlangandan keyin matritsani qo'llaymiz. Endi mana shu matritsa bu dasturni demak kompilyatsiya qilib olamizda, o'zgarishlari bilan kompilyatsiya qilib olib, keyin ishga tushiramiz. Mana ishga tushirdik. Ishga tushirganda mana bunday matritsalar hisoblandi, qarang. Tuguni demak 4 ta tugundan iborat. Mana aynan o'sha slaydda ko'rsatilgan mana bu matritsa bo'lyapti. Demak, A dan B gacha bo'lgan masofa 10 ga teng. A dan D gacha bo'lgan masofa A dan C gacha bo'lgan masofa 1 ga teng. Mana 1 ga teng. A dan D ga to'g'ridan to'g'ri yo'l mavjud emasligini bildiradi. Bu 101 qo'yilgan yuqoridagi misoldagidek. Va hokazo. Demak, mana shu masofalarni hisoblab chiqsak, demak masofalarda qisqa masofalarning algoritm matritsiyasi mana quyidagi matritsaga k
kelib qolar ekan. Ya'ni A dan B gacha bo'lgan qisqa masofa C va D orqali borsak 8 ga teng. Hisoblab ko'ring, mana 8 ga teng chiqadi. A dan C gacha bo'lgan masofa o'zi 1 ga teng. A dan D gacha bo'lgan masofa 2 ta bor edi, bittasi demak B orqali, bittasi C orqali. Demak, uning kichkinasi demak 3 ga teng mana. A dan D ga bo'lgan masofa 3 ga teng. Mana bu oldin mana 101 turgandi. E'tibor bering. To'g'ridan to'g'ri yo'l yo'q, lekin qaysidir tugun orqali yo'l borligi uchun 3 ga teng bo'lyapti. Demak, B dan A gacha bo'lgan masofa demak mana 8 ga teng. B dan A gacha bo'lgan masofa aslida 10, lekin D orqali o'tsak 8 ga teng. A dan C gacha bo'lgan masofa yo'q, kechirasiz. B dan C gacha bo'lgan masofa 7 ga teng. Mana shu holatni hisoblab beryapti. Agar matritsani tahlil qilib chiqsangiz, demak, mana shu tugunlar orasidagi eng qisqa masofalar joylashtirib chiqilgan. Mos yacheykalarga joylashtirib chiqilgan. Bu matritsa ham simmetrik matritsa bo'ladi, sababi berilgan grafimiz yo'naltirilmagan oddiy graf bo'lganligi uchun. Xuddi shunday yana xuddi shu masala uchun yana bitta xuddi shu algoritmni qo'llagan holda yana bitta programma yozildi. Bu programmada endi boyagi bu masalada matritsa elementlari o'sha fayldan olinyapti. Endi esa bu dasturda esa biz ko'ramizki, fayldan emas, klaviaturadan kiritamiz. Mana demak, buni ham kompletsiya qilib olib ishga tushirsak, mana bu yerda graf tugunlari sonini kiriting deyapti. Demak, bizda 4 ta tugundan iborat edi. Grafdagi bir-bir yacheka 0 ga teng, 1 dan 2 gacha 10 ga edi. 1 dan 3 gacha 1 ga teng. Boyagi slaydni chiqarib qo'yaylik mana. 1 dan 4 gacha 101 ga teng. 2 dan 1 ga B dan A ga degani bu 10 ga teng. 2 dan 3 ga to'g'ridan to'g'ri masofa yo'q, bu ham 101 ga teng. 101 ga teng. 2 dan 3 gacha. Ya kechirasiz, bu 0 ga teng bo'lish kerak, 101 bo'lib qoldi. 2 dan 3 gacha bo'lgan masofa 101 ga teng, 2 dan 4 gacha bo'lgan masofa 5 ga teng. 3 dan 1 ga demak 1 ga teng. 3 dan 2 ga 101 ga teng. 3 dan 3 ga 0 ga teng. 3 dan 4 ga 2 ga teng. 4 dan 1 ga 101. 4 dan 2 ga 5. 4 dan 3 ga 2. 4 dan 4 ga 0. Demak, mana qisqa masofalar matritsasi bunday shaklda hisoblanadi. Mana shu aynan berilgan graf uchun qisqa masofalar matritsasini hisoblab berdi bizga, xuddi yuqoridagiga o'xshash. Xuddi shunday, demak, sizni bu hozir men bu dastur kodlarini sizga o'rganishingiz uchun yuboraman. Olasizda o'zingizga berilgan mustaqil ishdagi graflar bor. Mustaqil ishda graflar bor. O'sha 13-chi mavzuda modul tizimiga kirsangiz, chizmalar berilgan graflar, vaznli graf, o'sha vaznli graflardan foydalanib qisqa masofalarni aniqlash masalasi qo'yilgan. Xuddi shunda ushbu dasturlardan foydalanib, demak, siz aynan mana shu algoritm yordamida qisqa masofalarni o'zingizga tegishli bo'lgan grafni olib, qisqa masofalarni aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Endi xo'sh, e'tibor bering. Demak, modul tizimi ishga tushdi. Modul tizimi ishga tushdi. Buni men sizga hozir ekraningizda ko'rsataman. Modul tizimi ishga tushgan.
Demek modul tizimida siz agar 10-chi haftaning mavzularini ishga ishlagan bo'lsangiz, mavzudagi testlarni ishlagan bo'lsangiz, demak o'sha 10-chi mavzudan keyin 11-12-chi haftalar sizga ko'rinadi. Aslida agar shuni ishlamagan bo'lsangiz, sizga skripti holatda turibdi. Bu ikkala potokka ham tegishli bo'lgan holat. Demak 10-chi mavzuda haftadagi testlarni ishlagan bo'lsangiz, demak 11-chi hafta ma'lumotlarini, 12-chi hafta ma'lumotlarini olishingiz mumkin. Mana 13-chi haftada demak marjalar matni berilgan. Marjalar matnida hozir yuqorida aytib o'tilgan o'sha slayddagi ma'lumotlar va nisbatan to'liqroq ma'lumotlar berilgan. Bu yerda nazariy ma'lumotlar, ularni olib o'rganasiz. Va 13-chi haftada laboratoriya mashg'ulotini bajarish uchun bo'yicha uslubiy ko'rsatma berilgan. Uslubiy ko'rsatma berilgan. Mana graflar nazariyasi bo'yicha to'liqroq ma'lumotlar, nazariy ma'lumotlar berib o'tilgan hamda bu yerda o'sha yo'nalishlarni, marshrutlarni, qisqa masofalarni aniqlash bo'yicha hozir yuqorida o'rgangan Floyd-Warshall algoritmi qo'llanilgan amaliy masala ham yechib ko'rsatilgan. Bundan tashqari mana 13-chi hafta mashg'ulotlarni bajarish bo'yicha uslubiy ko'rsatmaniga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ham hozir internetimiz nimagadir juda sekin ishlayapti. Masofalar berilgan. Agarda hurmatli talabalar savollar bo'lsa, shu oraliqda to'xtatib savollar berishlaringiz mumkin. Mana uslubiy ko'rsatma ham e'tibor bersangiz, bu yerda aynan algoritmlarni klasslar yordamida yoki funksiya shabloni yordamida ifodalash bo'yicha amaliy masala ko'rsatib o'tilgan. Buni ham demak siz ko'rib olib o'zingizni amaliy mashg'ulotingizda yoki deylik o'sha mustaqil ishni bajarishda foydalanishingiz mumkin. Bu albatta har bir funksiyaga, har bir o'sha parametriga, funksiya parametrlariga to'liq izohlar berib o'tilgan. Nima qaysi nima amal bajarilishi to'liq ko'rsatib o'tilgan. Mana ba'zilar yo'naltirilgan graf uchun o'sha masofani aniqlash, tugunlar orasidagi masofani aniqlash funksiyalari berib o'tilgan. Bu funksiyalardan to'liq foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi mana demak yo'naltirilmagan graf uchun grafni o'sha matritsa shaklida ifodalash va uning qisqa masofalarni ifodalash bo'yicha aniq programma berib o'tilgan. Marhamat, kimda qanaqa savol bor? Ustoz? Rabbay. Oraliqda nechta test bo'ladi? Oraliqda 50 ta test bo'ladi. 2 ta 2 soat. Qancha vaqt beriladi? Ha? Vaqt qancha deyman? 2 soat. 2 soat, ha? 2 soat beriladi. Oraliq sanasini urinishda aniq bildilaringmi? Urinishlar sonini ikkita. Ha, ha, jadval. Jadvali bor-a, qachon ekan oraliq nazorat? Sheshanba kuni nimada shunday? Ertagami? Xo'sh, oraliq nazorat sanasini men ham bir qarayman-da, shu hafta sizlarga o'sha 13-chi mavzudan keyingi o'sha 13-chi haftada modul tizimida testni joylashtirib qo'yaman. Testni joylashtirib qo'yaman. Urinishlar sonini 2 ta qo'yamiz. 2 ta qo'yamiz. Endi internet yoki boshqa bir bahona qilmasliklaring uchun 2 marta qo'yamiz. Qaysi birida yuqori ball olsangiz, o'sha ball hisobga olinadi. Demak, agar e'tibor bersangiz, mana 2 dekabr kuni. 2 dekabr, demak, chorshanba kuni ekanda, ha? Aha. Demak, chorshanba kuniga qo'yamiz. Demak, ertalab soat 8 dan kechqurun soat 8 gacha bir kun muddat. Va 2 har bir kirganingizga 2 soat vaqt ajratiladi. 2 soatda ishlab chiqishingiz kerak. Ustoz, rabay. Bitta urinishda yetarli ball to'plasa bo'ldimi, keyin ishlash shart emas?
agar bitta urinishda yetarli ball to'plasangiz, demak keyingi urinishga kirib o'tirish shart emas. Ha, xo'p, rahmat. Faqatgina sizlardan talab qilinadigan narsa, shuki o'sha internet aloqasi yaxshi bo'lgan joyga o'tib, keyin testga kirish kerak. Masalan, deylik, o'sha svyaz yaxshi emasligiga, yaxshi ekanligiga ishonchingiz komil bo'lmasa, testga kirmaslik kerak. Tushunyapsizmi? Testga bir marta kirib, svyaz uzilib qoldi, menga qayta qo'yib bering degan gaplar endi bu oraliq nazorat uchun qo'llanilmaydi. Oldingi testlarda ham xuddi shunday edi, baribir sizlarga yengillik qildik, qayta-qayta qo'yib berib. Oraliq nazorat, bilasizlar, bu 20 ball to'plashingiz kerak siz bu testdan. Mana oraliq nazoratdan 20 ball to'plashingiz kerak. Mana shu 20 ballga nisbatan 60% hisoblanadi saralash balli. Tushunyapsizmi? Demak, 60 ball hisoblansa, 60 balldan 60 ball va undan 60% va undan yuqori to'plaganlar oraliq nazoratdan o'tgan hisoblanadi. Agarda oraliq nazoratdan o'tmay qolsangiz, demak siz yakuniy nazoratga kiritilmaysiz. Mana shuni ham e'tiborga oling. Mana shu yakuniy nazoratga kiritilmaganingizdan keyin siz fanni o'zlashtirmagan hisoblanasiz. Natijada siz o'sha qo'shimcha o'qib, qo'shimcha pul to'lab yana darslarga qayta kirishingizga to'g'ri keladi. Bu masofaviy ta'lim deb oldingi semestrdagidek baribir erkinlik beradi degan hayollarni chiqarib tashlashimiz kerak. Sababi sizlarni an'anaviy ta'limga taklif qildik, lekin ko'pchiligingiz, asosiy qismingiz, masalan 90%dan ziyod kishi talabalarimiz masofaviy o'qishga arza berdilaringiz. Turli xil sharoitlarni asos qilib, sharoitlardan kelib chiqib shunaqa bergansiz. Demak, bu degani sizlarga yengillik beriladi, masofada o'qiyapti bular degan gap yo'q endi. Tushunarlimi? Agar qarzdor bo'lib qolsangiz, demak, o'zlashtira olmasangiz, demak sizni o'sha kreditni qayta to'lashingizga to'g'ri keladi. Donal, yakuniy ham modulda bo'lam. Yakuniy nazorat ham modulda bo'ladi, lekin yakuniy nazorat bugungacha hali bir kamida bir 4 hafta bor, sababi hali yana 2 hafta darslarimiz bor hali. Oraliq nazoratga tegishli bo'lmagan yana mavzularimiz davom etadi-da. Endi sizga ana shu 13-chi haftaning mavzusi bo'yicha test qo'yiladi, 13 ta mavzu bo'yicha. Demak, birinchi mavzu o'sha ma'lumotlar turidan boshlab, demak, bugungi tarmoqli tuzilmalargacha bo'lgan mavzular bo'yicha testlar qo'yiladi. Hali 2 hafta darsimiz bor bundan tashqari va keyin yakuniy nazorat yana dekanat tomonidan belgilanadi, o'sha chislada olib yuradi. Balkim shu dekabr oyida fanimiz yakunlanishi ham mumkin. Xo'sh, yana kimda qanaqa savol bor? Ustoz, soat 3 ga belgilanganku unda jadvalda. Nima? Oraliq nazorat. O'shani qancha vaqt beriladi, masalan, 2 soatmi, 3 soatmi yoki kechgachami kirib ketish imkoniyati? Siz kirganingizdan keyin, masalan, siz tizimga kirganingizdan keyin 2 soat vaqtingiz bo'ladi. Yo, uni tushundim. Ana, masalan, 5 ta kirib qolish mumkin, 6 ta kirish mumkin, bir xil bo'lsa shart bo'lmay qoladi. O'shani so'ramoqchiman. Nechigacha muhlat bor, kechgachami o'sha vaqti chegarasi? Soat 3 ga belgilangan bo'lsa jadvalda, o'sha chorshanba kuni ertalab soat 8:00 dan kechqurun soat 8:00 gacha, ya'ni 20:00 gacha vaqt berib qo'yaman. Shu vaqt oralig'ida siz kirib ishlashingiz kerak. Aslida demak, agar kun bo'yi sizga imkoniyat beradigan bo'lsak, papitkalar bitta bo'lishi kerak. Bu oraliq nazorat sizga sinov testi emas. Va mavzuni o'rganganlik darajasini aniqlash bo'yicha sinov testi emas, bu oraliq nazorat. Buni ahamiyatini e'tiborga oling. Sizga yakuniy nazoratga kirishingiz uchun qo'yiladigan ballning 20%ini tashkil etadi bu. Tushunyapsizmi? Yakuniy nazoratga kirishingiz uchun siz
Agar balda hisoblasak 50 ball to'plashingiz kerak bo'lsa, shu 50 ballning 20 ballini o'sha oraliq nazorat testidan olasiz. Tushundingizmi? 30 ballini esa mustaqil ish va undan oldingi mavzularga qo'yilgan sinov testlarining yig'indisini qo'yamiz. 30 ballni 20 ball bu yerdan 30 ball mustaqil ish bilan yuqorida mana modul tizimidagi oldingi mavzularda qo'yilgan sinov testlarining ballari o'sha 30 ballning hisobida yig'indini tashkil qiladi. Tushundingizmi? Tushunarli, siz rahmat. Sizlarga oraliq nazorat bo'lgandan keyin aslida nizom bo'yicha oraliq nazorat o'tkazilgandan keyin sizlardan biz o'sha 13 ta mavzu, oldingi 13 ta mavzuning mustaqil ishlarni qabul qilishni ham to'xtatishimiz kerak aslida. Lekin biz dekanat rahbariyat bilan yoki kafedra bilan shunday kelishdikki, o'sha dars boshlangan sanadan sentyabr oyidan boshlangan darslarning hammasini yakuniy nazoratgacha mustaqil ishlaringizni qabul qilishga kelishib oldik. Shuning uchun har bir mavzuda, har haftada qo'yilgan mustaqil ishlarni tayyorlab, natijalarni yuborishingiz mumkin bo'ladi. O'sha 13-chi haftaning mustaqil ishni yuklash degan joyida hammasini to'plab o'sha yerda jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Yoki 14-chi haftada, yoki 15-chi haftada jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Agar jo'natmagan bo'lsangiz shu paytgacha. Bo'ldi, bo'ldi, tushundik. Tushunarli bo'ldimi? Ana endi e'tibor bering. Mana sizga uslubiy ko'rsatma berilgan, uslubiy ko'rsatmada aniq misol yechib ko'rsatilgan. Bandma band har bir funksiya nima ish bajarish to'g'risida mana misoli bilan berilgan. Faqatgina bu misolda berilgan grafiklik chizma ekranga chiqarilgan misolda bu OpenGL degan dastur yordamida qilingan bu misol. Sizdan OpenGL da ishlash talab etilmayapti. Agar kimda-kim imkoniyati bo'lsa, OpenGL ni olish silkasi berilgan yuqorida OpenGL ni olib, o'sha grafni chizishingiz mumkin. Chizib chizma yordamida qisqa masofalarni aniqlashni ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Agar shuning uchun sizda hammangizda ham barobar imkoniyat yo'q deb hisoblab, men hammada ham uyda kompyuter yo'q, lekin ba'zi birovlar telefon orqali bajarayapti. Lekin mustaqil ishlarni bajarish uchun aynan mana bunda ekranga grafni chizmasini chiqarish shart emas, boyagidek qo'shnilik matritsasini yoki vazn matritsasini ekranga chiqarib, natijalarni tahlil qilib bersangiz yetarli bo'ladi. Mana 13-chi haftaning laboratoriya topshiriqlari yoki mustaqil ish topshiriqlari deb qaraydigan bo'lsak, quyidagicha berilgan. Men sizga bir marta tanishtirib o'tay, keyin o'zingiz olib ko'raverasiz. Mana ish variantlari. Mana birinchi variantda mana chizma berilgan. Yo'naltirilgan vaznli graf berilgan. Mana shu grafda Floyd-Wershel yordamida algoritmi yordamida qisqa masofalarni hisoblashingiz kerak. Bir, ikkinchisi Dijkstra algoritmi bor. Bu ma'ruza matnida berilgan. Dijkstra algoritmi birorta bir boshlang'ich tugundan tanlab olingan boshqa bir tugungacha bo'lgan qisqa masofani aniqlash. O'sha algoritm yordamida masalan bir tugunidan 5 tugunigacha bo'lgan qisqa masofani aniqlab berishingiz kerak. Floyd-Wershel'da bir tugundan har bir tugungacha bo'lgan qisqa masofalar aniqlanadi. Buni e'tiborga oling. Dijkstra algoritmida esa unday emas. Dijkstra algoritmida tanlab olingan birorta masalan bir tugunidan deylik 5 tugunigacha bo'lgan qisqa masofani aniqlab beradi. Mana shu ikkita algoritmni qo'llab, mana graflarda ma'lumotlarni qayta ishlashingiz kerak bo'ladi. Men hozir ana shu topshiriqlarni ochib qo'yaman sizga. Hozir sizda ochilmagan, sababi siz 10-chi testni to'liq ishlamagan bo'lsangiz, sizga ochib ko'rinmaydi. Demak, har bir talaba uchun alohida variant berilgan. Masalan, o'sha mana variantlarni tanlab olasiz jurnaldagi raqamingiz bo'yicha. Tushunarli bo'ldimi? Hurmatli talabalar, tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, aha, tushunarli. Bizning bugungi darslarimiz yakunlandi. Hozir bu yerda 106, 107, 108 dan talabalar bormi yo'qmi? Ha, bordim. Bormisizlar?
Demek hazır men bu o'tilgan derslerini, bana şu suhbatimizni ham Telegram'ga tashlab qo'yaman videosini olib foydalanib nima topshiriqlar berilgan bo'lsa shu topshiriqlarni bajarishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, demak sizlar bilan bugungi o'tkazishimiz kerak bo'lgan darslarimiz mana shulardan iborat edi. Agar savollaringiz bo'lsa, yana berishlaringiz mumkin. Marhamat. Savollar bormi? Savollar bo'lmasa, demak tugatamiz.